Kulturizm yoki bodybuilding sport turi afsonaviy Gerakl yashagan zamondan qadimgi afsonaga aylangan ertaklardan va tarixiy yozma ma'lumotlar orqali bizga tanish bo'lgan bo'lsa, zamonamizga kelib 1950-chi va 60-chi yillarda sport turiga aylana boshlagan. Turfa olam, bugungi videorolikda siz so'ragan mavzu bodybuildingda proteinning ahamiyati haqidagi qiziqarli ma'lumotlarini taqdim etadi. Eslatib o'tamiz, biz hech qanday kompaniya tomonidan sotuvga chiqarilayotgan protein kukunini reklama sifatida hech kimga tavsiya etmaymiz. Bodybuilding so'zi tarjima qilinganda tana qurilishi ma'nosini beradi. Mazkur sport turi erkak va ayollar tanasining chiroyli va baquvvat ko'rinishi uchun o'ylab topilgan bo'lib, bu sport turi bilan shug'ullanish uchun kishi odatdagidan ko'ra ko'proq oqsil va quvvatga ega bo'lish kerak. Protein esa aynan ushbularni, oqsil va quvvatni vaqtida inson organizmiga yetkazib berishga xizmat qiladi. Protein oqsil demakdir. U agar tabletka shaklida bo'lsa ham, faqat va faqat inson organizmidagi oqsillarni ko'paytirishga xizmat qiladi. Uni hozirgi kunda kukun ko'rinishiga ega bo'lganlari juda ommalashgan bo'lib, shu kungacha 1000dan ortiq turi sotuvda mavjud. Proteinning yomon tomoni haddan ortiq iste'mol qilinganda ko'ngil aynishi va turli xil toshmalarning tanaga toshishi. Shuningdek, uyqudan oldin qabul qilinganda uyqusizlik va bosh og'rig'i bilan xulosalanadi. Aksariyat hollarda protein kechki payt qabul qilingandan keyin ko'ngil aynib, qusish hollari ham kuzatiladi. Proteinni ko'rsatmaga asosan mashg'ulotdan kamida 50 daqiqa oldin e'tibor qiling. Bodybuilding bilan kamida 3 oy muntazam shug'ullangandan keyin qabul qilinsa, maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Tana jismoniy zo'riqishlarga o'rganib bo'lgandan keyin, ya'ni 3 oydan keyin oshqozon va oshqozon osti bezida hech qanday kasallik bo'lmagan sport bilan shug'ullanuvchilar proteinni qabul qilganda, ularda keyingi 3 oy davomida juda yaxshi natija kuzatilishi mumkin ekan. Proteinni bodybuildingga moslab chiqarilganlarini aniq va sinalgan kompaniyanikini sport bilan shug'ullanish jarayonida qabul qilgan ma'qulroq. Aks holda sport bilan shug'ullanuvchining yelkasini orqasi va yuziga yillar davomida ketmaydigan toshmalarning toshishi va uzoq yillar davolanadigan allergiyalarni keltirib chiqarishi mumkin. Proteinni bodybuildingga moslab chiqarilganini qabul qilib boshlagan sportchilar birinchi 10 kunlikda to'g'ri qabul qilsa, ya'ni sutga aralashtirib demoqchimiz, mashq davomida o'zida tetiklik va ko'proq quvvatlanish sezadi. Bu esa proteinni aniq va sinalgan kompaniyaning mahsuloti ekanligidan dalolat beradi. Keyinchalik esa birinchi 10 kunlikdan keyin u sportchiga umuman o'zgarishsiz ta'sir etadi. Bu degani e'tibor qilamiz, kunlik me'yorni oshirish kerak degani emas. Protein bodybuilding mutaxassislarining aytishiga qaraganda faqat bir xil me'yorda, aniqrog'i o'z vaqtida muntazam ovqatlanadigan sportchilar uchun tavsiya etiladi. Mashg'ulotdan 50 daqiqa oldin qabul qilingandan keyin sportchi mashg'ulotni tugatib, albatta kechki ovqatni yoki peshin vaqtidagi ovqatni iste'mol qilish shart va zarur. Sababi protein faqat sportchi iste'mol qiladigan oziq-ovqatlarning hisobigagina unga quvvat va oqsil yetkazib beradi. Bu degani faqat och qoringa protein qabul qilib, undan natija kuting degani emas. Endi nega 50 daqiqa oldin degan savolingizga javob beramiz. Jismonan sog'lom odam organizmida oshqozonga tushgan oziq-ovqat 50 daqiqadan keyin hazm bo'lib tanaga yoyilishni boshlaydi. Bu esa qabul qilingan protein 50 daqiqadan keyin sportchiga ta'sir qilishni boshlaydi degan gap bilan ifodalanadi. Charles Atlas 1950-chi va 1960-chi yillarda bodybuilding sport turini eng ko'zga ko'ringan afsonasi bo'lgan. U ham o'ziga qo'shimcha quvvat, oqsil yig'ish maqsadida har kuni mashg'ulotdan oldin asalga grek yong'og'ini aralashtirib, keyin uni muzlatib qo'yilganini iste'mol qilgan ekan. Bu esa O'rta Osiyo sharoitida tajribali bodybuilding ustalari tomonidan yaqin-yaqingacha qo'llab kelingan. Endi eng yaxshi maslahat.
asalga uzumning qoqi, ya'ni kishmishni va yong'oqni aralashtirib, uni katta qoshiq bilan muzlagandan keyin har kuni mashg'ulotdan kamida 50 daqiqa oldin iste'mol qiling. Mana eng tabiiy protein. Buning siz qabul qiladigan yoki qabul qilmoqchi bo'lgan proteindan kuchli va yaxshiligiga kafolat beramiz. Hozirga keltirgan ma'lumotlarni bodybuildingni tajribali mutaxassislaridan olganimizni aytib o'tamiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz so'ragan ma'lumotlar oldindan.